hurmatli obunachilar, yaqindagina Babalonni ustiga suv quyib ko'rsatuvdik. Hamma materiallar shunaqa suv shimmaydimi, hamma rangini ham savol berishdi. Ha, hamma rangini materiallar mana shunaqa suv shimmaydigan material qilib zakaz qilingan. Bu nimaga yaxshi? Loyli suvlarda yoki har xil narsalar shiralar tegsa ham bu materialni hadib yuvirmaysizlar. Material suv o'tkazmaydigan qilingan. Mana sizlarga yana bir marta ko'rsatib beraman. Kamerani yaqinroqki. Ko'rasizlar, suv umuman shimmaydi. Katta bolalarni mashinasini ham keramika qilishadi-yu, bu ham xuddi shunaqa, o'zi zavodskoy keramika bo'lib kelgan. Suv quysa ham, suv umuman o'tmaydi, shimolmaydi. Ya'ni qoqaslar toza bo'ladi, ya'ni ishlatib ketaverasizlar. 4 kishi Kesin tez sireli. Kesin tez.